Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Agar kanalimda birinchi bo'lsangiz, videolarimni ko'rib borish uchun obuna bo'ling. Bugun sizdan kelgan kommentariyalarga qarab, savollaringizga javob tarzida video qilyapman. Ko'pchilikdan kelgan savollarni bittasi, ozolmayapman, ozishim juda ham qiyin bo'lyapti deganlar uchun bugun ko'rsatib o'tmoqchiman. Ozish uchun nima qilish kerak? Shu haqda aytib, ko'rsatib, tushuntirib o'taman. Bu videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Nima uchun ozolmayapsiz? Hammaning organizmi har xil bo'lgani uchun semizliklar sabablari ham har xil bo'ladi. Kimdir tez ozadi, kimdir sekin ozadi. Buni sabablarini hozir sizga aytaman. Ba'zi insonlarda yuzi arriq bo'lib qorni semiradi. Ba'zi insonlarda esa qorni past tomoni arriq bo'lib yuzi semiradi. Ba'zi insonlarda esa beldan pastki qismi oyoq tomonlari semiradi. Ba'zi insonlarda esa yelka tomonlari semiradi. Ko'pchilik yozadi, qornim bor, qornimni ozdirolmayapman degan savollar juda ham ko'p. Buning sababi juda ko'p ovqat yeyishdan kelib chiqadi. Juda ko'p ovqat yeyishda qorin semirib, qoringa ortiqcha yog' bosadi. Shu uchun qorin tomon mana shunday semirib ketadi. Qorin semirgandan keyin qorinni ozdirish juda ham qiyin bo'ladi. Yog'larni eritish uchun ko'proq suv ichish kerak bo'ladi. Ozish davomida suv mana shu ortiqcha yog'larni eritib organizmdan haydab chiqaradi. Vaqtlarda siz ovqatni porsini kamroq qilishingiz kerak, kamroq ovqatlanishingiz kerak. Mana shu suv yordamida ortiqcha qorinni yo'qotishimiz mumkin. Suv hamma narsaga davo, ayniqsa ortiqcha vaznni yo'qotishga birinchi o'rinda turadi. Ovqatlanganingizda ovqatdan oldin albatta 2 stakan suv ichish bilan boshlang. Porsni kamroq qilib yeysiz. 2 stakan suv bilan boshlasangiz, kam ovqat yesangiz ham qorningiz to'yishi mumkin. Ko'proq suyuq taomlar iste'mol qiling. Agar quyuq ovqatlar iste'mol qilsangiz, albatta joyini suv bilan to'ldiring. Mana shu suv yordamida odam organizmini, oshqozonini ovqat o'rniga suvga to'ldirib, mana shunday ochlikni sezmasdan suv yordamida ozishimiz mumkin bo'ladi. Suv ichib yursangiz, qabziyatni ham oldini oladi, ich qotishini oldini olib, ich qotishiga yo'l qo'ymaydi. Shuning uchun suv ichishini sirlari mana shu qabziyatni oldini olish uchun, ozish uchun, organizmni sog'lom qilish uchun suv ichish tavsiya qilinadi. Ko'pchilikni semirishi asabiylashganda kelib chiqadi. Asabiylashgan vaqtida ko'p ovqat yeydi, o'zini ovqat yeyish bilan asabini tinchlantiradi. Mana shu vaqtlarda siz ovqatdan oldin albatta 2 stakan suv ichish bilan boshlang. Ozolmayapman deb ozishni to'xtatib qo'ymang. Ozishning oson usuli mana shu suv bilan ozish. Suv yordamida siz ortiqcha vazndan xalos bo'lishingiz mumkin. Bundan tashqari siz o'simlik choylaridan foydalanib, o'simlik choylarini ichib yursangiz ham ochlikni his qilmaysiz. Bu choylarni ichsangiz asablarni tinchlantiradi, organizmga juda ham foydali. Shuning uchun ozish vaqti har xil o'simlik choylardan ichsangiz, bu siz uchun foydali bo'ladi. Qorindan past qism semirishi bu juda ham yog'li ovqatlar yeyishdan, qo'y go'shti yog'lari, mana shu yog'li ovqatlar yeyishdan kelib chiqadi. Shuning uchun siz ko'proq paranda go'shtlari, meva sabzavotlar, foydali mahsulotlar, parhezbop taomlar iste'mol qilishga harakat qiling. Bundan tashqari, ko'p semirishlar nasliy bo'ladi. Agar naslda sizda semiz kishilar bo'lsa, sizda ham semirish bo'ladi. Bu vaqtlarda ozish biroz qiyin bo'ladi. Shu uchun siz ozishni tashlab qo'ymasdan davom etishingiz kerak. Kuniga 8 stakan suv ichib, porsni kamaytirib, kamroqdan ovqatlansangiz, ko'proq meva sabzavot yesangiz, paranda go'shtlaridan qaynatib, ko'proq qaynatilgan, parda pishirilgan ovqatlar yesangiz, sizni semirtirishga yo'l qo'ymaydi. Bu taomlar sizdagi ortiqcha vaznni yo'qotishga yordam beradi. Ko'pchilikda qon aylanishi qiyinligidan semirib ketadi. Ko'pincha bu uyda o'tirgan ayol, erkaklarda bo'ladi.
Уйда көп отырып, харакет қымастан семырып кетіш мүмкін. Шу үчін сіз азыш вақты көп отырмастан харакет қылып, қан айланышыны яқшылайдыген азық ауқатлар істимал қылып, қар күні пиода юріп, көпірақ харакет қылсаңыз, сізіні азышыңызге ярдан берады. Бұндан ташқары сіз пархез тауымларыны істимал қылышыңыз керек. Мен видеоларымда архыл дамыламалар, чойлар, пархез тауымлары көрсатып өтеман. Мана шындай пархез тауымлары тайорлап, истимол қылышыңыз керек. Масалан, суыны көрсатсам, су білян біргелікті пархез тауымлары истимол қылышыңыз керек. Агер сіз күні білян су ішіп, пархез тауымлары истимол қымастан, яғылық нарсалар еп юрсаңыз, бұл сізіні озышыңызге ярдан бермайды. Шын үчін сіз озыш вақты пархез тауымлары, мева сабзавод, бұндан ташқары күніге 8 стакан су ішіңіз керек болады. Бұндан ташқары селдере көкатыны қайнатып ішсаңыз, озышқа жүді қам яқшы ярдан берады. Яки карам қайнатып ішсаңыз қам озышқа жүді қам яқшы ярдан берады. Каналымда бұ қақта видео бар, силкасыны видео тагіге қолдыраман. Кіріп көрішіңіз мүмкін. Мана шындай үй шарайты да озышымыз мүмкін. Озыш бұнча қиын емес, фақат бұнге озгина, ирода, вақт керек болады. Озыш менюлары, дамылямалары, озыш ақыда машықлар бар, қорынды қандай қылып үй шарайты да юқатыш, пархессіз машықлар білән озыш, мана шуқақыдайам, жұда қам озыш видеолары көп, каналымге кіріп көрейін, мархамат. Бүгінгі видеомда сізге үй шарайты да қандай қылып озыш мүмкін, нама үчін озмей отканыңызны сабапларына айтып өттім. Бүгінгі видеоны шөрді түгет аман. Кейінгі видеоларда көрішкінші соқ саламат болың.